Assalomu alaykum, xayrli kech, qizlarjonlar. Master klassdan keyin anchagacha storyga chiqolmadim. Qizlar, rosa mazam bo'lmadi, to'g'risi. Endi sal pal o'zimga kelyapman. Qizlarjonlar, darsimiz 13 dekabrda boshlanadi. Bugun esa число 27mi? Adashmasam, 28 bugun. Adashdim. Да, 28. Darslarimizga kam vaqt qoldi, qizlarjonlar. Уже reklamani qo'yaman. Reklama qo'ygandan keyin 5 taliga kirolmay qolishinglar mumkin. Bilasizlar, 1 million 200 minglik darsimni bonus sifatida beryapman. O'sha bonusga ilinmoqchi bo'lganlar tezroq предоплата qilib, onlayn darsimizni, 1 millionlik, 1 million 200 minglik onlayn darsimizni qo'lga kiritib olinglar, qizlarjonlar. Master klassga 5 ta yozilgan qiz. Kim 5 talikka kirmoqchi, qizlar? Kirib olinglar. Bizada hozir 4 ta qiz yozilib bo'lgan. Bitta joyimiz bor.